Yaratganning payg'ambariga assalomu alaykum. Misrga xush kelibsiz. Rahmat. Bular Asenat xonim, Misrdagi tavhid dinining bosh targ'ibotchisining qizi. Ular Yuzarsif, to'g'rirog'i Yusuf payg'ambarning ayoli bo'ladilar. Bu esa menisi Yusuf payg'ambarning qizi. U Ibrohim, u kishining o'g'illari. Ko'ryapsanmi, Liya? Endi Yusufimning ham farzandlari yonimda. 2 nafar shirintoy nabiralarimiz. Sizlarning yana bir keliningiz bor. Go'zallikda yagona Zulayho xonim. Sizlar kabi u ham Yusufni yillarcha kutdi. Siz ham men kabi ko'zlaringiz nigoron bo'libsiz-da. Zulayhoning Yusufga bo'lgan muhabbati Misrda necha yillardan beri tillarda dostonga aylangan.